Xabaringiz bor, ayni kunlarda lotin yozuviga asoslangan o'zbek alifbosini joriy etish borasida muhokamalar jarayoni ketmoqda. Umuman o'zbek tilini rivojlantirish va til siyosatini takomillashtirish, mukammal va barcha uchun tushunarli, qulay bo'lgan o'zbek alifbosini joriy etish choralari maqsad qilingan ushbu sa'y-harakatlarda barcha yurtdoshlarimiz o'z fikr-mulohazalarini bildirmoqda. Yoshlar press klubida ham ayni jarayon tahlil qilindi. Til me'yorlari va lotin yozuviga asoslangan o'zbek alifbosini joriy etilish bilan bog'liq masalalar muhokama etildi. Xabaringiz bor, lotin yozuviga asoslangan o'zbek alifbosini joriy etish to'g'risidagi qonunga o'zgartirishlar kiritish haqidagi O'zbekiston Respublikasi qonuni loyihasi tayyorlandi va ayni paytda u muhokamalar portaliga joylashtirilgan. Biz uchun muhim jihati ko'pchilik uchun munozarali bo'lib kelgan O, G, Sh va Ch harflarining yangicha ko'rinishlarida bo'lishidir. Ekspertlar shu kabi jihatlarni tahlil qilar ekan, yangi alifboni joriy etish orqali uning mukammalligi va qulayligini ta'minlash lozimligini ta'kidlashdi. Har kim o'z fikrini bayon etdi va eng muhimi bu borada sayi harakatlarni tezlatish lozimligi muhokamalarning asosi bo'ldi. Hamma viloyatlarda aylanib chiqdim. O'sha hamma viloyatlarda o'sha boshqa ma'naviy ma'rifiy masalalar qatorida savodxonlik va yozuv masalasini ham o'rgandik. Juda ham ahvol ayanchli. Mamlakatimizning hamma viloyat, hamma tumanlarida yozuvlar xato. Toshkentdan boshlanadi, bu yoqqa eng chekka tumangacha borsangiz, yozuvlar xato. Va bu yozuvlarning xatodagi xatoliklarning aksariyatini bugun o'sha loyihada tuzatishimiz talab etilayotgan harflar bilan bog'liq. Hech joyda masalan shu O bilan G to'g'ri yozilgan men ko'rmadim. Hamma joyda O bilan G pastga qarab yozilgan. Keyin men so'radim o'sha ishchi guruhni, nima uchun sizlar bu xato yozyapsiz? Sizlar axir savodxonlikka ko'zgu bo'lishlaring kerak desak, buni deydi to'g'ri yozishni biz bilmaymiz. Qanaqa qilib to'g'ri yozamiz? O, O bilan G'ni yozamizda tutuq belgisini qo'yib ketaveramiz. Keyin aytdim, O'ni yozasan, alt tugmasini bossasan, 0145 ni bossang, O bilan G to'g'ri chiqadi desam, aka qachongacha biz bunaqangi O'ni yozamiz, alt ni bosamiz, 0145 ni bosib, agar 1000 ta so'z kelsa, 1000 marta shu operatsiyani qilishga kimning toqati bor, kimning anaqasi bor? Buni sizlar alifboni oldin to'g'rilab qo'ying. Keyin bizdan talab qilinglar degan gapni aytishyapti. Bugun barchamizni qiynab kelayotgan jihat ham shudir aslida. Balki bu harakatlarni ertaroq boshlashimiz kerak edimi? Hozirgi avlod vakillari ikkita birikmadan iborat harflarni yozishda boshqacha usullardan foydalanayotgani yoki bo'lmasam katta avlod vakillarining lotin alifbosidan foydalanishga qiynalayotgani alifboning mukammal emasligidadir balki. Yoshlar ko'pchiligi gazeta o'qimaydi. Endi to'liq buni sabab deyish noto'g'ridir balki. Lekin gazetalarning kirilda chiqayotganligi ham ma'lum bir foizda sababi bor yoshlarning gazeta o'qimasligiga. Boshqa juda ko'p sabablar ichida bu sababning ham o'rni bor deb o'ylayman. Agar biz lotinga to'liq o'tsak, balki o'quvchilarimiz ham ko'payishi mumkindir, ya'ni yoshlar gazetaga qaytishi mumkindir. Endi tilni ma'lum masalalarga kelganda rostdan hamma tilshunos bo'lish kerak, chunki istaymizmi yo'qmi, alifbo bilan hamma foydalanadi. Bil vosita iste'molchisida masalan tibbiyotni masalalari yoki o'sha xos fanlarni, fizikani masalalarini bilan bilvosita iste'molchisi, ya'ni nimagadir aylantirilganda natijasini, hosilasini iste'molchisimiz hammamiz. Lekin alifbon bevosita iste'molchisimiz. Hammamiz har kuni, ayniqsa hozir mana messenjerlar, ijtimoiy tarmoqlar davrida juda ham ko'p yozamiz, juda ham ko'p o'qiymiz. Shuning uchun odamlar faol bu mavzuni nima qilishyapti, muhokama qilishyapti, shovqin ko'p. Shovqin ko'p bo'lgani ham yaxshi aslida. Bu shovqinlar haligi bizga balki o'zimiz ko'rmayotgan taraflarni ham ko'rsatishi mumkin. Muhokamalar jarayonida har bir jihat atroflicha tahlillarni keltirib chiqardi. Eng muhimi tilimizning ertangi kunini mukammal qilish uchun bugungi sa'y-harakatlarni mukammal qilish lozimligi ta'kidlandi. G'ayrat Qurbonov, Sirojiddin Husanov, Yoshlar.